Assalomu alaykum. Sizlar YouTube'dagi Ahmad Jones kanali tomosha qilyapsizlar. Bugun 29-may 2023-yil. Bugun yana terma videolar bo'lyapti. Mana oqdim baqaman deganlar bor, men oqdim. Kaptardan antiqalarchi ketyapti ham. Jonalar onasi juda qattiq o'ynab uchar ekan, lekin otasi prosta uchar ekan. Bu ham Asakadan. Donasiga 250 mingdan yetadi ularda, oqdimlarda. Ha, bu oqlarda katta iri narsalar. Jupini 500 ming deyapti. Uchmagan ekan, uchurmagan ekan. Modasi qo'shtiq ekan, orqada turgan. Bunlar oldi deylar, kiraska u, qizil toshmas, kiraska u. Prosta metka qo'ygan ekan. Men ham ko'rib metkasiga metka qilib qo'yganiga uchamgin desam, uchmaydi ekan. Yirik narsalar ekan. Ha, Telegramdan kanal ochdim. Bilmaganlar uchun o'tib obuna bo'linglar. Ahmadjon uz deb istasanglar chiqadi. Kirilcha deb yozinglar chiqadi xudo xolasa. Hammasini nomerini ashaga tashlayapman Telegramga. Hozir bitta-bitta video qilyapman. Endi terma kelyapti bu yoqdan, bu yoqdan. Keyin o'zim bu yoqdan, bu yoqdan sizlar topyapman qiziqqanlar uchun. Kimga qanaqa kerak bo'lsa yozib qoldiringlar. Kommentariyaga yoki lichkamga yozib qo'yinglar. Iloji boricha topib tashlayman. Ha, bular bu turbachi ishqibozlar uchun tomosha bu. Chiroylangan qaraylar, paypoqlari o'ta katta. Chicha tumshuq uzun ekan, paypoqlari katta ekan. Bu qizil toshlar ham sotuvda, lekin narxini hali aniqlaganim yo'q. Ertaga men gaplashdim, narxini aytmabdi. Uchirilmagan ekan, setra ekan, tuxumda ekan hozir. Agar qiziqsanglar, buni ham kanalga tashlaganim yo'q hali bularni. Narxlarini bilib keyin tashlab qo'yaman. Lichkalari bor, xohlasanglar lichkamga yozinglar, lichkasini tashlab beraman. O'zlar narxini kelishaverasizlar, agar narxini aytib qanaqa qilsanglar uydan borib olib kelsanglar garantiyali kaptar bo'ladi. Ishlash xudo xohlasa ishlasa kerak. Uyog'ini gaplashadi. Men ham sraz uchishini so'radim. Uchirmaganman setrada dedi. Bolalarni uchirsanglar uchiradi. Prosta yaxshilab g'aniyat qilsanglar hammasi ham uchirmaydi. Masalan, 1 yilda 10 ta bola bersa, ertaga chiqqanlari uchiradi. Baqbot chiqadi, uchishi mümkün. O'zimizda uchirganda uchgan, lekin hali g'alati tez uchgan. Men bular qanaqa uchayotgan? Bizdagi otasi uchmardi, umuman tomga zo'rg'a parparib chiqardi, onasi uchardi, lekin uchganda qanday uchardi? 5-10 minut uchardi, lekin bolalari ish birinchi partiyalari o'ynab uchadigan chiqqan, lekin uzoq uchmardi. Endi uchmay qo'ysa, uchadigan chiqsa kerakda. Ya, bu sizni moda sotiladi Asakada, Axtachida. Narxi 200 ming so'm yengilgina. Uchirilmagan ekan. Shunday olingan birov uydan. Hozir ishlashlari zo'r ishlaydi, xudo xolasa deb garantiya beryapti. Uydan olib ketasizlar. Mana shu sizni, keyin bu qarg'a, mana soch bilan qarg'a jupi degan. Qara xorazoq o'ta qattiq o'ynab uchardi ekan. Modasi qopqonni anaqa qo'ygan, padbit qo'yganmi, qanot og'rib qo'yganmi, shunda qo'ygan. Bular bugun sotilib ketdi. Ikkosi 400 mingga sotildi jupi. Hozirda shunaqa gaplar bizda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sotiladigan kaptarlar bo'lsa lichkaga tashlanglar.